Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on shahariga dom quradigan akalarimizdan biri Nizomiddin akaga qurib bergan sotuv ofisimiz olib kelib o'rnatdik. Hammasi joyida. Mana hojatxona, unitaz, фейс-контроль, mana rakovinalari 100% под ключ holatda qilib bitirib berdik. Kimga agar shunaqangi do'konlar yoki sotuv ofislari, yashash uchun uy bo'ladimi, yengil konstruksiyali barcha bino inshootlarni qurib yetkazib beramiz. Agar ishlarimiz yoqayotgan bo'lsa, layk, подписка bosib, obuna bo'lib qo'yishlaringizni so'raymiz. Raqamlarimizni pastda qoldiramiz. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Butun O'zbekiston bo'yicha доставка, установка qilib beramiz. Samarqand viloyat, Kattaqo'rg'on shahar. Mana Ветерок ni yoni, mana kim biladiganlar bo'lsa, mana taniydi. Mana dinozavrni haykali, shuni ro'parasiga mana Nizomiddin akamiz muhtasham degan mana shu дом ni quryaptilar. Mana shu дом ni sotuv ofisi bo'ldi mana shu.